Bugun Surxondaryo viloyatida korrupsiyaga qarshi kurashish borasida olib borilayotgan ishlar samaradorligini oshirish va ochiqlikni ta'minlashga bag'ishlangan muhokama bo'lib o'tdi. Yig'ilishda agentlik direktorining birinchi o'rinbosari Dilshod Rahimov, agentlik mas'ul xodimlari, hududiy kengash a'zolari, xalq deputatlari, viloyat kengashining sud huquq masalalari va korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha doimiy komissiyasi vakillari, shuningdek viloyatning tegishli tashkilot, korxona va muassasalar rahbarlari ishtirok etdi. Yig'ilish avvalida korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi direktorining birinchi o'rinbosari ishchi guruh tomonidan viloyatda o'tkazilgan o'rganish yakunlari, korrupsiyaga qarshi kurashish ishlari samaradorligiga salbiy ta'sir ko'rsatayotgan, korrupsiya xavf-xatarlarini keltirib chiqarayotgan masalalarga to'xtalib o'tdi. Hokimlik faoliyatida korrupsiyaning oldini olishga doir talablarning amalga oshirilishi yuzasidan ko'rilayotgan chora-tadbirlar samaradorligi bo'yicha nazorat va monitoring tadbirlari to'liq yo'lga qo'yilmagan. Korrupsiyaga qarshi tadbir-taomillarning samaradorligini monitoring va nazorat qilish bo'yicha rejani tasdiqlash choralari ko'rilmagan hamda korrupsiyaga qarshi kurash tizimining holati haqidagi hisobotlar belgilangan shaklda to'ldirilmagan. Korrupsiyaviy xavf-xatarlarni aniqlash bo'yicha hokimlikka yuklatilgan funksiya va vazifalarni baholashdan o'tkazish bo'yicha choralar ko'rilmagan. Korrupsiyaga qarshi ishga nazorat tizimini joriy etishda yo'l qo'yilgan shu kabi kamchiliklar oqibatida viloyatning korrupsiyaga qarshi kurashchilarining samaradorligi reytingida past o'rinni qayd etdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining PF 62/47 farmoni bilan tasdiqlangan ijtimoiy ahamiyatga molik ma'lumotlar ro'yxatida belgilangan majburiyatlarning o'z vaqtida bajarilishi tahlil qilinganda Surxondaryo viloyat hokimligi tomonidan davlat xaridlari, mansabdor shaxslarning xizmat safarlari va xorijdan tashrif buyurgan mehmonlarni kutib olish xarajatlari, tasdiqlangan yillik xarajatlar smetasi bilan bir qatorda ularning ijrosi to'g'risidagi ma'lumotlar, tasarrufdagi xizmat avtotransport vositalari, xizmat uylari va boshqa ko'chmas mulklar to'g'risidagi ma'lumotlar faqatgina 2024 yilning birinchi choragi uchun joylashtirilib, ikkinchi choragi bo'yicha ma'lumotlar yangilanmagan. Shuningdek, bo'sh ish o'rinlari haqidagi ma'lumotlar har oyda yangilab borilishi lozim bo'lsa-da, 2022 yildan buyon faqat 2 marta, oxirgi marta may oyida bo'lgan e'lon qilingan. Mazkur holatga sabab bo'layotgan omillar kecha agentlik ishchi guruhi tomonidan o'rganildi. Viloyat hokimligida ochiqlikka oid normativ huquqiy hujjatlar ijrosini ta'minlashga aniq mas'ullar belgilanmagan. Muqaddam ishlab chiqilgan va faoliyat yuritayotgan veb-saytlarning hosting xarajatlari uchun tuman shahar hokimliklari tomonidan pul ajratilmasdan qolganligi sababli saytlar tarmoqdan uzilgan. O'ylaymanki, viloyat tegishli mas'ullari va korrupsiyaga qarshi kurash hududiy kengashi bu muammoga jiddiy e'tibor qaratdi. Yig'ilishda viloyat maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmasi, mahallabay ishlash va tadbirkorlikni rivojlantirish boshqarmasi, sog'liqni saqlash boshqarmasi hamda axborot va ommaviy kommunikatsiyalar boshqarmasi rahbarlari o'z hisobotlarini taqdim etishdi. Ular olib borilayotgan ishlar, muammolar va ularni hal etish yo'llari haqida to'xtalib o'tishdi. Tadbir davomida korrupsiyani keltirib chiqaruvchi sabab va shart-sharoitlarni bartaraf etish bo'yicha amalga oshirilishi mumkin bo'lgan qo'shimcha choralar muhokama qilindi. Korrupsiyaga qarshi kurashish bugungi kunda davlat siyosatining asosiy masalalaridan biri bo'lib kelmoqda va korrupsiyaga qarshi kurashish uchun uni muhim yo'nalishlaridan biri bu uni oldini olish, preventiv yo'nalishlar hisoblanadi. Va bu yo'nalishlarda ham oxirgi yillarda bir necha o'sha prezident farmonlari, qarorlari chiqdi va ushbu qarorlar ijrosini o'z vaqtida ta'minlash bo'yicha agentlik tomonidan o'sha viloyatlarda tadbirlar olib borilmoqda. Xususan, 2 kun davomida Surxondaryo viloyatida bir necha yo'nalishlarda Surxondaryo viloyat hokimligi va tuman hokimliklari, umuman mahalliy tashkilotlar faoliyati o'rganildi. Xususan, korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha amalga oshirilgan ishlar samaradorligi reytingi yoki davlat idoralarining ochiqlik indeksi yoki korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha hududiy kengash faoliyati o'rganildi. Ushbu yo'nalishlarda 2 kun davomida agentlik xodimlari ishtirokidagi ishchi guruh hamda viloyat hokimligining mas'ul xodimlari o'rtasida o'sha muhokamalar o'tkazilib, tegishli o'sha yutuqlar va kamchiliklar muhokama qilindi, tegishli o'sha ko'rsatmalar berildi.
hamda bugungi yig'ilishimizda o'sha viloyat hokimligida barcha o'sha mas'ul tashkilotlar ishtirokida yig'ilish o'tkazilib, ushbu o'rganish natijalari muhokama qilindi. Yig'ilishda o'sha maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmasi, mahalla va ishlash bo'yicha boshqarma, axborot va ommaviy kommunikatsiya agentligining viloyat boshqarmasi, viloyat hokimligining matbuot xizmati rahbarlari ishtirok etib, ularning axborotlari tinglandi, tegishli savollarga javoblar olindi. Yig'ilishda korrupsiyaga qarshi kurashish hududiy kengashi tomonidan o'tgan davr mobaynida tanlovlar tashkil etish, nodavlat va notijorat tashkilotlar bilan ishlash, targ'ibot tashviqot ishlarini tashkil etish, so'rovlar o'tkazish kabi yo'nalishlarda yetarli tashabbus qilinmagani ham tanqidiy ko'rib chiqildi. Korrupsiyaga qarshi kurash jamiyatning barcha bo'g'inlari uchun muhim vazifa hisoblanadi. Ushbu yo'nalishdagi ishlar muntazam davom etishi kerak, chunki adolatli va shaffof jamiyat qurish hammamizning burchimizdir. Bugungi yig'ilishda belgilangan chora-tadbirlar bu yo'lda muhim qadam bo'lishi shubhasiz.